Assalomu alaykum. BBC barnomasi huzuringizda BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zaman. Afg'oniston jamhur raisligiga ikki asosiy nomzod Ashraf G'ani ham Abdullo Abdullo ham g'alabani da'vo qilmoqda. Saudiya Arabiston valiyaxt shahzodasi jurnalist Jamal Qoshiqchining o'limiga javobgarlikni to'la zimmasiga olishini, ammo uni o'ldirish buyrug'ini bermaganini aytgan. Afg'oniston jamhur raisligiga asosiy nomzodlar har ikkisi Ashraf G'ani ham Abdullo Abdullo ham g'alaba da'vosi bilan chiqqan. Ashraf G'anining guruhi shanba kungi saylovda joriy jamhur rais hech bir dalilsiz g'alabaga erishdi deb aytgan. Afg'oniston ijroiya raisi Abdullo Abdullo esa o'zining eng ko'p ray to'plaganini aytmoqda. Rayimo dar intixobot baland ast. Saylovda bizga berilgan raylar yuqori. Albatta buni saylov komissiyasi e'lon etadi. Biz shanba kunidan beri natijalarni tekshirishmoqdamiz. Ammo biz aksar ovozni qo'lga kiritganmiz. Saylovda soxtakorliklar ham ro'y bergan. Soxta ovozlarni saylov komissiyasi hisoblamay va uni e'tiborsiz e'lon qilsa, raylarimiz bundan ham ko'payishi mumkin. Saylov ikkinchi davrasi bo'lmaydi. Barqarorlik va yaqinlik temi kelgusi hukumatni tashkil etishi mumkin. Ayni paytda Afg'oniston mustaqil saylov komissiyasi shanba kungi intixobotda berilgan raylarni to'plamoqda. Natijalar 3 hafta ichida e'lon qilinishi aytilgandi. Agar nomzodlardan biri ovozlarning yarmidan ko'prog'ini qo'lga kiritmasa, ikkinchi davra saylov o'tkaziladi. Hozir Mazori Sharifda bo'lgan hamkasbim Feruz Rahimi so'nggi vaziyatni o'rganish uchun saylov komissiyasi idorasiga borgan. Biz Balx viloyatining mustaqil saylov komissiyasi idorasidamiz va Balx viloyatining turli ulusvorliklarda berilgan ray sanduqlari o'sha ray berilgan kundan buyon hammasi burga keltirilmoqda. Albatta eslatib o'tishim kerak, faqat Kishindi va Zore ulusvorliklarining yo'li amniyati yaxshi bo'lmagani uchun ular ham bugun uchoq orqali va tik uchoqlar orqali olib kelinishi aytilmoqda. Mana bu yerga kelgan hamma sanduqlar, mana bu ovoz beriladigan sanduqlar hammasi bu yerga saqlanadi va o'sha ro'y berish va intixobot kunining oxirida berilgan raylarning hammasi hisoblanadi. Va hisoblangan raylar esa bu yerga olib kelinadi va nazirlar muqobilida hisoblangan va sanduqlar ichida nihoyiy ro'yxati olib tashlanadi. Ikkinchi asosiy masala bu intixobotda biometrik mashinalari edi. Mana bu biometrik mashinalar ham o'sha kunning o'zida shahar ichida ayniqsa internet bo'lgan joylarda butun ro'yxatga olingan ray beruvchilarning ro'yxati to'g'ridan to'g'ri Kobul markazga yuboriladi va qolgan qismi interneti bo'lmagan qismi esa bu yerga kelib internetga bog'ladi va raylar yuboriladi. Albatta men ko'rsatishim kerakki, mana bu sanduqlarda butun shu biometrik mashinalari bu shaklda lokomor bo'ladi va bu yerda esa ochiladi va har bir markazning biometrik mashinalari va shunga o'xshash intixobotning mavodlari taslim olinadi. Mana qarang, bu yerda mana biometrik mashinalar qayta qo'lga olinmoqda va ro'yxatga kirilib o'sha mas'ul kishilardan taslim olinmoqda. Biz bilan bugun intixobotning hayyatidan Latifa Ansori, ko'p kechirasiz, siz bilan bir gaplashib bo'lsak, Latifa Ansori mana shu yerga ishlaydilar va ularning mas'uliyati esa mana shu kelgan mavodlarni hammasini taslim olish. Bizga aytib berasizmi, kelgan mavodlar nima bo'ladi bu yerga? Kelgan mavodlar avval mana shu blue boxlar ochilinadi, badan hamma timlar yoddosh oladi hamma bag'ishlardan. Masalan, biometrik 3 ta nimasi bor, mushaxassoti bor ki power bank bo'lsa, xud bag'ish biometrik bo'lsa va printeri bo'lsa, buni taslim olamiz va Amir ulusvolidan bizlar taslim olamiz va ba'zi formajotlar bor, uni xonapurik qilamiz. Keyin bu borgisla taslim olgandan keyin nima narsa bo'ladi? Keyin bu bakslar pas nima bo'ladi? Mana lokmur bo'ladi? Ya, lokmur bo'ladi va hamma nimasi kitobchaga olinadi. Kitobchaga olinadi. Va raylar qachon shu raylar qachon yuboriladi markazga? Endi bizlar mana shu sanduqlarga raylar unga xalti muhofazatiga unda ichiga bor raylar va u markazga yuboriladi. Bizlar qismiy
قسمی آمارمزگا مرکز ولایتگا بیرمز. البته استاد بودشم که کاغذگا آلنگن روی خط مکتوبلر شکلده کابلگا یبارلده و بایومتریکدکی ایسه اینترنت آرقالی یبارلده و بولر بویرده ایسه کچه کندوز ایشلب انتخابات موادلرنه yig'ishtirishga harakat qilyapti. Albatta eslatib o'tishim kerakki, Balx viloyatida 450 ming kishi ro'y berish uchun ro'yxatdan o'tkazilgan. Lekin so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, ro'y berganlarning soni 75 ming kishiga yaqin bo'lishi aytilmoqda. Feruz Rahimi, BBC, Mazor Sharif. Siz Londondan BBC'ni tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Hindiston shimol sharqidagi Uttar Pradesh va Bihar viloyatlarida yuz bergan suv toshqinlari tufayli 100dan ortiq inson o'lgan, yuzlab kishilar o'z uylaridan ko'chirilgan. Rasmiylarga ko'ra, tabiiy ofat naqliyot, sog'liqni saqlash va ma'rif tizimlari faoliyatiga ta'sir qilgan. Saudiya Arabiston valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon agar jahon hamjamiyati Iron tajovuziga qarshi birlashmasa, naft narxlari tasavvur qilib bo'lmas darajada oshishidan ogohlantirgan. Amerikadagi CBS News televizioniga gapirgan shahzoda Iron 2 hafta oldin dunyoning eng yirik naft inshootiga hujum qilish bilan ahmoqona ish qildi deb aytgan. Hujumlar ortidan narxlar ko'tarilib ketganda Iron hujumlarga aloqasi yo'qligini ta'kidlab keladi. Volkswagen'ning dizelda yuruvchi motorlari egalari shirkatdan tovon puli talab qilishmoqda. Bunday shikoyat bilan 400 ming olmonlik murojaat qilgan. Dunyoning eng yirik motor ishlab chiqaruvchi shirkati Volkswagen o'z motorlari chiqindi gazlar sinovini soxtalashtirganlikda ayblangandi. Shirkat allaqachon Avstraliya va Amerikadagi mijozlariga 30 milliard dollardan ortiq tovon to'lagan. Saudiyalik jurnalist Jamol Qoshiqchi o'ldirilishi jarayoni yozilgan audioni tenglagan juda kam sonli odamlardan 2 nafari tafsilotlarni gapirgan. Bir yil oldin xuddi shu hafta Saudiya Arabiston hukumati tanqidchisi Istanbuldagi konsulxonada o'ldirilgandi. Birlashgan Millatlar tashkiloti tekshiruv hay'ati a'zolari BBC'ga jurnalist hayoti so'nggi daqiqalari qanchalar dahshatli kechgani haqida aytishgan. Bundan bir yil avval Jamol Qoshiqchi Istanbuldagi Saudi konsulligiga kirib qaytib chiqmadi. U yerda nima bo'lganligini biz Turkiya josuslik xizmati konsulikni nazorat qiluvchi uskunaga ega bo'lganligi uchungina bilamiz. Ular kulayotganlarni eshitasiz. Bu dahshatli manzara. Ular bu shaxs kelayotganini va u o'ldirilishini bilib kutib turishgan. Britaniyalik vakili Helena Kennedy Qoshiqchining o'ldirilish jarayonida yozib olingan kasetni eshitgan kam sonli shaxslardan biri. Bruning ovozini eshitish, uning ovozidagi qo'rquvni eshitish butun jismingni larzaga soladi. Kennedy Birlashgan Millatlar tashkilotining noqonuniy qatllar bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Agnes Kalamar boshchiligida tuzilgan guruh qo'lga kiritgan kasetlarni eshitgan. Bu kasetlar konsullik ichida nimalar bo'lganligini oshkor qiladi. Meni o'g'irlayapsizlarmi deydi. Qanday qilib elchixonada bu ro'y berishi mumkin deb so'raydi. Shundan so'ng eshitilgan seslar u bo'g'ilganiga ishora qiladi. Balkim plastik xalta bilan. Kalamarning xulosasida aytilishicha, Saudiya hukumati bu qatl uchun mas'uldir. Saudiya hukumati BBC'ga bu borada izoh bermagan. Ammo jirkanch qotillikni qoralashi va mas'ullarni javobgarlikka tortishga urinishini bildirgan. Saudiya hukumatiga ko'ra, taxt vorisi bo'lgan shahzodaning bu razil jinoyatga umuman aloqasi yo'qdir. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebook'da BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. YouTube'da bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya izlang. O'zingiz guvoh bo'lgan hodisa qiziqtirgan mavzularni biz bilan o'rtoqlashing. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar xayr, omon bo'ling.